Aka. Men. Bu kayda maşini bu nime de meni verken Mana ya da. kadang har qanday edi mang'alig'ini deysiz mana. Bu tağı aka. Bunday desa mata bag deyaladigan mava. Ma bir maşini kene ma. Haqiqiy mushunda tag'da, bag'da, mushunda yamayal deydi sen bo'lsa, qo'lqot olgan bo'lsa bo'lsa bir haydash ham bu qo'lqot mashina ayni vaqtda balkim bu mashinani oladigan qizdan xotqa puli yetmay mushuni olgandimi unda emas. Ma ko'z qarash yıldızdan xata. Buni haqiqiy mushunda tanlab turib, mushunda buyurtib turib, mana mushunda haqiqiy qo'lqotini olgan buning. Nima qilsanglar, ma qo'lqotning zoshang buzilmaydi. Haqiqiy akslar mana mushunda selib bütün sizning inkasingiz, bütün diqqatingiz, ko'zingiz, qo'lingiz, o'ng qo'lingiz, so'l qo'lingiz, o'ng putingiz, so'l putingiz jiddiy harakatda turdi mana. Vas maut lixachida, maut tormozda mayda mana mushta turdi. Qag'ini zidan xot desin da septapni da mangsildan loyiqimda. Anda manganda ekan vaqa chiqib qoladi degan gap. Shu ma mashinalda nemish qunda aldirab vaqa chiqamaydi desanglar, ma butun vas xot qilamiz. Vas xot yotaymiz. Lixachida, tormozda bizning butun diqqatimiz mush mashinada o'taganda ekan, unda aldirab masal chiqmaydi. Shunga mush mashinani qo'lqotni izlayotgan qadrdonlarim bo'lib qolsanglar. Qo'lqot nima mashina bu? Qo'lqotninki Kuluza Sivuleng degani ma'va. Kuluz nom qo'lqot. Kuluz nomi qo'lqoti bor. Bak az buni buyurtib akagizda odatda. Mush Pulimi qimmat emas, azan tushdi azan satamiz, xo'sh.